Azim chinor bo'lsa gar vatan bizlar uning ko'rki yaprog'i. Mag'rur dilda muqaddas maqsad. Shu vatanning koriga yarash va shuurga bosilgan dastxat tiniqib turar keng dunyo qarash. Biz hech kimdan kam bo'lmaganmiz. Kam bo'lmasmiz illo hech qachon. Biz bir tanmiz, sobit qadammiz. Ortimizda vatan jonajon. Biz barkamol o'ktam avlodmiz. Kelajagi buyuk davlatimiz. Rahmat. Romaling balqa qizlara, boshim aylanib yig'ildim, boshimni siya qizlara. Boshim aylanib yig'ildim, boshimni siya qizlara. Dumbra chaladi bobosi, chaqovuz chaladi mamasi. Dumbra chaladi bobosi, chaqovuz chaladi mamasi. Shu sozlardan o'ynab o'sgan surxon yilning balosi. Shu sozlardan o'ynab o'sgan Nurobod yilning balosi. Yurtimizda hamisha bir bayramda bo'lsinlar, sog'lomlik ko'paysin, yuzlar bo'lsin. Chunki ezgu ishlar qilsa, shu rohatimiz, rohatim Alloh bergan avvalan bor. Ilohiy iqtidori bolalaring bizga chiqarishi siz hech kim charchamang, ormang, qolmang. Shu hokimiyatlarimizga mutlaqo rahmat, tumanimiz jamiki mana hokimligi. Sizlarni qadr qilib kelganlar hammasi kam bo'lmasin ilohiy. Mana shu bizni ko'rgan o'g'il qizlardan olimlar, fidolarlar yetib chiqsin ilohiy. Yurtimizda shol tarafi bo'lsin, faxri bo'lsin, faxrlan yuradigan bolalarni bizga ko'rib, yeb bizga bo'lgan mukofotga shunaqa yangi mana qahramonlar chempionga chiqdi deb bizga faxrlan yuradi. Shu duolar ijobat bo'lsa, Rabbim nasib etsin, hasratdan va bizga oxiratda makina azobini rahmat ortmadan Allohga ulug'lar qo'llasinlar.